Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimizni muntazam kuzatib borayotgan biz aziz muxlislarimiz. Hurmatli obunachilar, hozir bizda gyatsen gullari bor sotuvda. Mana shularda juda ko'pchilikka sotdik. Ko'pchilik so'ragan uchun qanaqa qilib ekiladi deb hozir videosini chiqarishga nima qildik. Bu hozir bizda 3 xil, 6 xil svet, 3 xil svetni bittaga qilib ekmoqchimiz, hurmatli obunachilar. Mana. Men 3 tasini bittaga ekaman. Endi kimga qanaqa? Hamma bittadan tuvak eksa ham bo'ladi. Joyda ekonom qilish uchun 3 tasini chiroyli qilib eksangiz ham bo'ladi. Ne to'g'ri joyda ekonom qilish uchun bu chiroyli turish uchun ham mana shunday qilib eksangiz bo'ladi. Tuvaklarimizga ko'rdinglar mana qanchalik soldik va gullarimiz nimasi ko'milishi qanchalik bo'ladi. Mana. Bo'ldi. Mana shunday ozgina trambovka qilib qo'yamiz. Ozgina keyin buni suv quyib qo'yamiz. Mabodo sizga bu hozir yanvar oyidagi gullaydigan gullash kerak bo'lsa, hozir suvni quyasiz, xonaga issiqxonaga olib kirib qo'yasiz. Issiqxonaga qo'yganingizda u salgina bo'yi pakanaroq bo'lib gullaydi. Agarda yo'q, bo'yini uzaytiraman deydigan bo'lsangiz, buni hozir ekib turib, qorong'i joyga suvni quygandan keyin qorong'i joyga qo'yib qo'yasiz 15-20 kun. Undan keyin olib chiqsangiz, уже sarg'ayib o'sishni boshlaydi. Sarg'ayib o'ssa hijolat bo'lmaysiz. Optoga, quyoshga, yorug'likka olib chiqqaningizda уже rang kirib ketadi, hurmatli obunachilar. Mana. Xuddi mana shunday qilib ekiladi. Ekkandan keyin buni bahorgacha gullaydi. Gulini holatlarini ham aytamiz. Bahorgacha gullab bo'lgandan keyin piyozlarini ham yana qaytib yerga eksanglar ham bo'ladi. Mana keyingisini ham ekib ko'ramiz. Mana. Bo'ldi. Mana shunday ko'miladi. Bu keyin yerda qolsa nima bo'lardi? Yerda qolsa ham xuddi mana shunday bo'lib yerda qolaveradi bu. Yerdan olmaysizlar, chopib tashlamasizlar. Ko'mi bir yo'l ko'mib tashlamasanglar yerda qolib butun pasena yerda qolaveradigan gul. O'zi har doim bahorda chiqib o'z gullaveradi. Ey yonidan bolalaydi. Juda ham ko'p bolalaydi. Shuning uchun uni unaqa har doim kavlab olmaydigan joyga ekasizlar, hurmatli obunachilar. Bizda 10 xili bor, 10 xili bor. Butun O'zbekiston bo'ylab chiqazib beryapmiz. Qozog'istonga, Tojikistonga, Qirg'izistonga ham chiqazyapmiz, hurmatli obunachilar, agarda optim bo'lsa. Hozirda bizda pionimiz ham уже kamroq qoldi. Gyatsentimiz bor. Tulpan, liliyalar yana kelyapti, hurmatli obunachilar. Tulpan, liliya yana bo'ladi, xudo xolasa. Hozir teplisamizdagi gullar, hurmatli obunachilar, mana bunday chiroyli kashbolarimiz bor. Sinaptuslar mana kashbolarimiz va nematantuslarimiz mana hali gullashgani yo'q, endi gullashga kelishadi, xudo xolasa. Mana endi uncha chiqaryapti ekan. Ko'rib turganingizlar degan teplisamiz hozir sovuqroq. Endi yangi teplisaga ko'chamiz, xudo xolasa. Dekabristlarimiz mana rosa g'unchalashdi. Mana ko'rib turganingizda ikkitadan. Juda ham chiroyli. Yaxshi ko'raman dekabristni. Bir marta gullasa ham, lekin dostoyni gullab beradi. Mana monsteralar. Monsteralar hozir qishlik uchun endi teplisini qarasa chiroyli ko'rinmaydi. Ну, chiroyli. Bu mana xlorofitumimizni mana detkalilari, detkalarning karilar. Xudo xolasi endi yangi teplisaga ko'chamiz. O'shadan obzor qilishni boshlaymiz, hurmatli obunachilar. Hozir teplisamiz shunday holatda. Boshqa gullarimiz ham bor. Ular hozir xona tomonda, hurmatli obunachilar. Getsen sortimizdan hozircha mana bor. Sariq, oq, qaymoqrang, pushti rang bular. Qizil. Mana ko'rganingizlardek har xil svetlarimiz bor, 10 xili bor. Agar zakaz qilaman desanglar, zakaz qilsanglar bo'ladi. Svyazlarimiz yaxshi ishlamayapti, shuni aytib qo'yaylik. Svyazlarimiz yaxshi ishlamayapti, ko'pchilik telefon qilib tushmayapti. Ko'proq Telegramga yozinglar, lichkamizga. Xuddi mana shu o'zimizni 94050 50 90 94050 50 20 90 nomerlarimizda Telegramlarimiz bor. Agarda kirmayotgan bo'lsanglar, kanalimizga ham o'zimiz lichkamiz ssilkasini ham qo'yib qo'yamiz. I kanalda ham ssilkasini hozir qo'yib qo'yamiz. Telegram kanalda o'sha yerdan bog'lansanglar bo'ladi, hurmatli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.